Xudo xohlasa, navbatdagi ikkitasi ketadi. Bunisi Farg'ona viloyati Beshariq tumaniga ketadi. A bunisi bo'lsa Surxondaryoga ketadi. Bitta patvarniga yoqib yuboring, Rahmon aka. Bunisini ham bir xil qilib Fotih Zuhralarni. Ana, voy, bir xilda Hasan Husan. Hasan Husan. Qora ketdi, duo qiling endi akamga. Qani? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillazi Parvardigor yo'llaringni ochiq qilsin, safarlaringni bexato qilsin. Sog' salomat bola chaqalarga olib yetib olishni nasib aylasin. Subhanallazi sahhara lana hada va ma kunna lahu muqrinin va inna ila robbina munqalibun. Bismillahi majroha mursaha inna ila g'afurur rahim. Alloh yo'llaringizni ochiq qilsin, doim Hazrati Dovud jilovingizda bo'lsin. Bedash, berishkas, yurishga Alloh nasib ro'za aylasin. Alloh markabingiz tagidan doim shamollar. Allohu akbar, mana. Ana. Rahmat. Sog' bo'lasizlar.